Assalomu alaykum jigarlar. Bugungi videomizda sizlar bilan biz bugun Metel o'ynaymiz. Xo'sh, birinchi bo'lib boshlagan bo'lsak, birinchisi. Xo'sh, do'stni barotatib olamiz. Xo'sh, mana 5 ta. 5-inchisi bu Metelni ikkinchisiga olib kelsa kerak. Birinchisidan boshladik. Ruschani yaxshi tushunmayman. Bilsanglar o'zinglar tarjima qilib olasizlar. Xo'sh, mana. Ana. Xo'sh, mana bu burchakka qarasanglar, mana sizlarda otmichat bo'ladi. Otmichat mulas. Xo'sh, mana. Xo'sh, ana 3 2 0. Mana bolta bor ekan mana. Xo'sh, ana. Bu menga kerak bo'ladi kichkina joyga. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. O'zimiz joyimizga kirib olishimiz kerak. Kirib oldik. Xo'sh. 2 11 10 9 8 7. Bu kodni men bilaman, uni yerga necha kerak bo'lishini. Hamma telefonda har xil bo'lar ekan. Так, погоди-ка. Oldin bu videoda oldingi videoda Metel chiqaruvdim. Sonlardan qaysi biri birinchi bo'ladi topolmayman-da shuni. Iltimos, sizlar 1000 ta bo'lsak, men juda ham xursand bo'laman sizlardan. Va bu yerda kalita. Skoch nimaga kerak bo'ladi desanglar, mana menga kerak bo'ladi. Bu nimaga arram, xullas, ashu nimaga kerak bo'ladi desanglar, bu qochayotganinglarda joy bo'ladi ashu yerga. 3 2 hozir 23 0 08. 23 08. Shu yozamiz. O'chirib 23 08. Va pastdagi eshikni ochadi, tepadagi nima deydi? Lift mashina tushiradi. U lift tushish uchun yonidagi anavi yonish kerak. Xo'sh, oldik. Bu nimaga kerak desanglar, mana kalendarda orqasida o'sha nima deydi? Kirkiga kerak bo'ladi bu. Kirki menda yana paydo bo'lib qolyapti desanglar, lekin u o'zi paydo bo'laveradi. Tushayotganinglarda bitta joy bo'ladi, o'sha yerni sindirish kerak. Xo'sh, ana. Bu yerda yopsa bo'lmaydi ekan. Bu yerda yo'q, qayerda ekan? Bu yerda ham yo'q, ostida ham qayerda bo'lishi mumkin? Bu yerlarda bo'lmaydi. Xo'sh, qayerda ekan? Xo'sh, buni yog'ochini qo'yib qo'yamiz. Yo'q, bu yerda yo'q. Buni ichida ham yo'q. Xo'sh, qayerda ekan? Bunda yo'q. Yashikda ham yo'q. Eski kravat. Bundan kulich topsak bo'lar ekan. Kulich bilan uni joyidan jiljitsak bo'ladi. Xo'sh, buni orqasini ochganmiz. Xo'sh, lekin liftni ochganda taxtani qo'yib qo'yish kerak. Xo'sh. Mana mayt ochaylik. Buni olib qo'yishimiz kerak, sezib qoladi. Qaytib o'chirib qo'ysak sezmaydi mana uni. Xo'sh, yaxshi, yaxshi. Yaxshi yopibman. Planshet ochiq bo'lsa ham sezib qoladi. Xo'sh. Так, погоди-ка. Ya, ana bo'lmaymiz. Что-то здесь не так. Hammasi to'g'ri. Bor, ket uyingga, ful. Видимо, пока показалось. Ochib olaylik. Ko'ramiz necha minutda qochsak bo'lar ekan. Men bu o'yinda birinchisida rosa ko'p qochganman. Bir 7 martami, 8 martami qochib tashlaganman. Yo'q o'zimga. O mana. Endi buni joyidan jiljitsak bo'ladi. Yaxshi, mana. Mana mayitdan suvni o'chirib qo'ysak bo'ladi. Kirki ichida bo'lsa kerak, ana. To'rtdan bittagina olib oldik. Xo'sh, qo'ydik. Mana kirka bitdi. Твою же мать! O, otmichat. Otmichatimiz turibdi bizda. Endi haligini topsak bo'ldi. Uzun taxtam yog'och mashina. Reka deb qo'ysak ham bo'laveradi. O'zi rekam bilmayman. Bu narsa bizga kerakli narsa. Так, погоди-ка. Kiraverga endi uyingizga. Что-то здесь Hech не narsa так. topmas. Видимо, показалось. Uni o'zim o'ynab keyin qo'yyapman. Eshikni ochay endi. Mashina olish kerak. Bu liftga kerak bo'ladi. Yerdagini oldik mana. Bu yerda taxtasi yo'q. Tepaga qaraylikchi. Yonlarida ham bo'lishi mumkin, tepada yo'q. Xo'sh, o'tirib kirsak, yo'q, ham yo'q ekan. Qaysidir odamni o'ligi mayitga qamab qo'ygan ekanda. O'g'il bolami, qiz bolami bilmadim. Asli iflos odam ekanchi lekin. Odamni ham shunaqa qiladimi? Xo'sh, mana bu meteldagi hammasi bitta uyda bo'lganda. Ha, taxta mana. Shu topdik. Shu yerga kirib ketyapman ekan. Bu eshikka tushadi, eshikka. Mana mayitni yopib qo'yadigani. Ha, ana. Buni yaxshi keyin ishlaydi ana. Mana mana bu tepasidagini bosamiz. Qaytib pastga tushib yana mana shu kerak bo'ladi. Xo'sh, keyingi videoda Schoolboy qo'yaylikmi? Yoki Minecraftmi? Nima degani kim? Давай, давай, быстрее. Tezroq bo'l degani. O'tirib keyin kutib olsak. Pastga tushiramiz, kirkamizni olamiz. Kirka nima aytdi? Mana shu sindirib tushsanglar ham bo'ladi. Где ты, черт возьми? Mana lekin buni sepkalangan joyini bilmadim kanal kelishini. Xo'sh, mana tushib ketyapti liftimiz. Bu yerda bilmadim lekin kanal joyi. Xo'sh, 8. Mana. Bu mashetnikida. Uni yerdan yana qayta chiqsa bo'ladi joyimiz oldiga. Xo'sh, zaryadimiz ham 5. Mana. Ko'rgan bo'lsanglar, mana shu yerda bom kerchasi bo'ladi. Mana. Bu mana hozirgi tushgan joyimiz. Biz hozir Hozir qochib qochadigan joyimiz. Bu yer teshik joy, lekin nimaga kirilmaydi bilmayman-da. Ko'rinmasan yakov bilan qo'yib qo'yganmi? Yo, Mitelni ikkinchisiga o'tsak kiramizmi yo? Shu kalendarni olamiz. Xo'sh, mana. Xo'sh, mana. Hech bo'lmaydi. Chunki ana o'chik yoki yoqami. Balkim qo'limiz yetmas. Ochib boraylik. Hech narsa qilolmaydi endi bizga. Sizlarga hali ko'rsatadigan joylarimiz bor, joylarim bor. Mana bu yerda chiqadigan joy bor. Bu yerda baliq bo'ladi, baliqlarni yeb to'playdi. Mana hozir mana 7 bo'lsa kerak, mana 7. 6 yettimi? 8 yettimi? Xo'sh, mana bu 2 mi, 5 mi? Kirsak bo'lmaydi bu yerdan. Mana 2 kodli, mana shu kodni tersak chiqadi. O'tdi valla. Mana qochdik. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'ling, omon bo'ling, like bosish, obuna bo'lish esinglardan chiqmasin. Qishgacha 1000 ta olishga harakat qilamiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling.